Assalomu alaykum. Haloliddin O'z YouTube kanalini ashaddiy muxlislar va ko'pkari shinavandalar va ot shinavandalari, mana bugun xudo xolosa sizlarga yaxshi otlarimiz kelibdi. Sotilayotgan 3ta Qirg'izistondan o'tib kelgan yoshlari bilan, bo'ylari bilan tanishib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab yuborasiz. Videomiz keng tarqalishi uchun sizlar bo'lib yaxshi otlarimiz kelibdi mana. Asl bo'lsa otlar bilan tanishtirib o'tamiz. Narx-navosi, yoshlari, ot qidirib berganlar hozir juda ham ko'p. Meni o'zimga ham aloqaga chiqishadi. Xulolim bir yaxshi otlardan yo'qmi deb. Bugungi bu videomiz Toshkent shahar, Toshkent viloyati O'rta saroydamiz. Yaxshi otlarimiz kelgan ekan. Bugun sizlarga tanishtirib borishda davom etamiz. Videomizdan uzoqlashmangizlar, like bosib, videomiz keng tarqalishi uchun o'z hissalaringiz, qo'shiqlaringiz so'rab qolamiz do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oldiniga charchamayapsizmi? Yaxshimisiz aka? Sog'liklaringiz yaxshimi? Yaxshi aka. Yaxshi, rahmat. O'zlaringiz zo'rmi? Ha, rahmat. Qani, xudo xolosa otlar sotyapsizmi bu yil? Ha, akajon, Qirg'izistondan yangi toy keldi. Yoshi qanaqa? Yoshi aka, 2dan 3ga bormagan. 3ga bormagan, ha? Ha, tishlarini ko'ring. Mana tishlari ham baqvat mana. Yangi buzdi-da. Yangi buzibdi mana. Tishlarini endi buzishni boshladi. Buzib-buzib chiqarib qo'ygan. Atak otni yoshi hali 3ga bormagan. 3ga bormagan, ha? 2 2.5 ga. Holati 2 2.5. Lekin otni zardalari aka. Hamma narsasi mana baqvat. 9-9 kuni keldi O'zbekistonga. O'zbekistonga? Ha, Jizzaxga uloqqa boramiz dedik. Otga ana hozirgina dam beraylik deb qiynamadik. Qirg'izdan kelgandagi siraz uloqqa solsa keyin issiq. O'shaning hisobiga olib bormadik uloqqa. Ha, yaxshi, xudo xolosa. Alloh xudo. Tam bitta ko'rsataylik obunachilarimizga. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar zardalarni. Dizgin hammasi mana. Agar oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, telefonlashib, mana shu ekranda ko'rinib turgan nomerlaringizga telefonlashib so'rayverasizlar. Zardasi ham mana baqvat. Tez, o'ta tez. Tarpeda. Tarpeda bu laqabi? Tarpeda laqabi, ha. Laqabi tarpeda. Oldiga o'ta qattiq ishlaydi oldiga. O'ta qattiq ishlaydi. Uloqqa solib ko'rganmisan, qaydan bilasan oldigacha ishlagan deyishi mumkin. Endi biz ot xarakterdan bilamiz aka. Oldiga ishlashiga javob, qolgan narsasini o'rgatadi. Galaga kirish chiqishiga javob aka. Endi kirganda ozgina dovdirab qolishi mumkin, bolaligiga boradi-da. Shuning hisobiga ozgina. Do'stlar, akalar ot qidirib yurganlar bo'lsa, O'zbekistonni qaysi viloyatidan bo'lishdan qat'iy nazar, uylaringizgacha yetkazib beradi. Dastavkasi kelishilgan holatdagi. Dastavkalar kelishilgan holatda mana otni ko'ryapsiz zardasini. O'ta chaqqon, uloqqa solib ko'rsalaringiz ham bo'laveradi mana. O'z ko'rinishidan ham bog'liq mana. Sizlar bo'lib hamma otlarimiz mana. Qirg'izistondan kelgan yaxshi parodadagi otlarimiz. Ana. Ana, ko'ryapsizlar do'stlar. O'zi ot bilan uncha ko'p chiqara olmay qoldik, vaqtimiz ham bo'lmay qoldi. Mana bugun akalarimizni otlarini chiqarib berishga harakat qilyapmiz. Chunki hamma videolarimiz sizlar uchun, chunki otga qiziqayotganlar juda ko'p. Xulolim otlar chiqarib tur deganiga mana bugun xudo xolosa yana ot temasida video qilib sizlarga chiqarib beryapmiz. Zardalari yaxshi mana. Ana. Otmisan ot. Sizlarga tavsiya qilib qolamiz, telefon nomerlari telefon qilaverasizlar akamizga. Mana ko'rinish otimiz. Aka, ozgina issiqlik ot qiynamayapti. Hozir kun issiq juda ham, otuncha qiynagani. O'zlaringiz kelsalaringiz mana o'zi terlab ketdingiz ot. Chunki kun issiq hozir. Otuncha qiynamayapti. Shu boricha ko'rsatib beryapmiz otni mana ko'rinishlarini. Sizlar bob hammasi. Sizlarga tavsiya qilamiz. Kelganda yo'q edi. Pullari qanday bo'ladi? Aka, pulini. Baribir qiziqda obunachilarimizga. Buni juda qimmat. Hozir buni byudjetni deya olmayman narxini. Ayta olmaysiz, lekin kelishasiz. Byudjetni deya narxini aytaman. Narxi byudjet arzon emas. Aha. Ha, narxini aka 4.5 ming. Kami bor, so'rab olishaveradi aka. 4.5 ming bor. Ha. Aytilishi. Aytilishi. Qolganiga o'zlaringiz so'rayverasiz. Kelib savdo qilib, otni ko'rib minib, libo narsasini ko'rib savdo qilib ko'rib olaverdim. Ot mindirmasdi kelganda.
Hozir o'zlaringiz o'rgatdi mana. Bolalarim tagidan bemalol o'tib, minishlari ham mumkin, yosh bolalarim. Yosh bolalar tepmaydi. Umuman yuvosh otimiz. Kelganda mindirmasdi, meni mindirishga qiynaldi. Shu o'rgatdik, minib o'rgatib qo'ydik. Xudo xolasa aka ot bemalol yosh bolasi bormi, boshqasi bormi? Shuni qo'yib yuboraveradi tagiga. Hozir xudo xolasa nasib bo'lsa sotiladi tez orada otlarimiz. Çünkü otga qiziquvchilar ko'p, ot so'raganlar ko'p. Meni o'zimga ham o'zi 1-2 kun oldin juda ko'p telefon bo'ldi, xilo oldim. Ot chiqarmayapsanmi? Yaxshi otlaring yo'q. Mana ot tagidan ham o'tyapti mana. Tagidan o'tadi, boshqa qilarmi? Tepaydi mana. O'shadan boshqasi o'shadan. O'zi mana. Terladi o'zi ot. Kun issiq chunki. Kun issiqligi ozgina qiynamadi, qo'yib yuboradisan. Ko'p kunlab qolar. Xudo xolasa akajon, nasib bo'lsa sotiladi. Bo'yi 1.63 ga garantiya, 60 dan baland ekan. 65 ga yaqin. Boylar ha? Boylar mana shuncha. Mana qo'yib yuboryapti mana. Mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz sizlar bor. Orqalari mana o'zi hozir choptirganiga ancha terlab qoldi otimiz. Chunki havo issiq hozir danli momentda. Bu otlarimiz sizlar bor. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin.